Voy, братан. Akam bo'lasizda, o'zingiz yaxshimisiz? Uyingizdagilar tinchmi? Charchamasdan bizneschalarimizni oshlab oldik. Har kuni kelishingizni tavsiya qilaman. Har kuni yangi-yangi tovarlarimiz keladi sizga. Aka, muomala чёткий menda, ishonavering. Andijonda muomalasi 3 ta yulduz qo'ysiz, mayli. Зато ko'p narsa oldingiz, yulduzcha kam qo'ygan. Opa, nimcha buncha ko'p sut, qatiqchimisiz deyman. Uyga borib qatiq tayyorlayman deysizmi yo suzmami nima bola? Ana ko'chada har kuni siz qatiq, suzma, qaymoq deydigan opaga o'xshar ekansiz чё-то. Siz emasmisiz? Har kuni keling, yaxshi-yaxshi sutlarimizdan bor. Ye, hurliqo keldi-ku. Opa, tinchmisiz? Narsalar qimmat deysizmi? Ha, narsalarimiz qimmatligini sababi endi nima qilaylik? Biznes shu. Bizni shiorimiz bor-da. Do'konimiz bor, insofimiz yo'q. Uyga borganda tushunasiz buni. Hozir kallaga резко kelmaydi buni ma'nosi. Do'konimiz bor, biznesimiz bor, insof yo'q lekin. Nima bor edi? Ikkita sut topdi bu ham. Чё-то sizni rangingiz sutga o'xshar ekan a? Rangi sut bilan bir xil ekan a? Shokoladniy sut bilan. Hazil. Hazil tushunasizmi? Men просто hazillashuvdim. Ja unchalik серьезный ketmang. Ha, bu просто hazil, bu muomala deydi buni, брат. Tushunmadi muomalani. Ye, keling. Sizni ham rangingiz sutga o'xshar ekan a?